Assalomu alaykum. Cardio Uz YouTube kanali muxlislari. Men Odilova Iqbol Gafuriddinovna 22 yildan beri tibbiyot sohasida ishlab kelmoqdaman. Asosiy meni mutaxassisligim bu kardiologiya. Shu bilan birgalikda men funksional diagnostika va terapiya bo'yicha ham malaka oshirganman. Albatta, men malaka oshirishni dunyoning ko'pgina rivojlangan davlatlarida malaka oshirganman va shu bilan birga haligacha malaka oshirib kelmoqdaman. Meni asosiy shiorim hayot izlanishda. Ya'ni har kuni biz qandaydir bir yangilik yaratishimiz yoki yangi ilm olishimiz, yangi narsa o'rganishimiz kerak deb o'ylayman. Insonki qachonki ilm olishdan to'xtamasa, u qarmaydi. U qalbi yosharib boraveradi. Bu barcha sohada, nafaqat tibbiyotda, balki boshqa sohalarda ham o'z aksini topgan. Men YouTube kanal ochishimdan asosiy maqsad bu insonlarni sog'lom turmush tarziga o'rgatish. Ya'ni hozirgi kunda health coachers deyiladi. Health coacher bu sog'liq bo'yicha maslahatchi, konsultant degani. Ya'ni sog'lom hayot kechirish uchun, sog'lom bo'lish uchun nima qilish kerak? Inson kasal bo'lganda ham bu psixologik so'nib qolishi kerak emas. Tuzalishiga ishonish kerak. Ishonch bo'lsa, inson tuzalib ketadi. Yoki bir qandaydir kasallikni boshdan kechirdingiz va bu kasallikdan keyin reabilitatsiya qilish kerak. Qanday reabilitatsiya usulini qo'llashingiz kerak? Biz bilamizki, har bir hujayra 90 kunda yangilanadi qon hujayrasi. Bu jigar, buyrak hujayralari ham xuddi shunday. Ya'ni shuni qanday qilib yangilanib, sog'lom hujayralarni ko'paytirishimiz mumkin. Bunda albatta biz tibbiyot sohasida ishlayotgan shifokorlarga murojaat etamiz. Shifokor bizga juda ham ko'p maslahatlar beradi, dori-darmonlar yozib beradi. Lekin eng asosiysi bu insonning psixologik tuzalishga ishonishi, ikkinchisi bu to'g'ri ovqatlanishi, uchinchisi bu dori-darmonlardir. Hozirgi kunda bu isbot etilgan va bu jismoniy harakat, to'g'ri harakat qilish. Tibbiyotda har bir mashqning, har bir qilayotgan harakatning ma'nosi bor. Ya'ni qon bosimi oshmasligi uchun ba'zi bir mashqlar, jigardagi yog'ni, jiravoy gepatoz deymiz yoki jigar gepatozi deyiladi. Yog'ni eritish mashqi bor yoki miya qon aylanishini yaxshilash uchun mashqlar mavjuddir. Shular bilan men o'z kanalimda sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Agarda qaysi bir insonga foydam tegsa, men judayam xursand bo'laman. Chunki inson yashayotganda qo'ldan kelgancha yaxshilik qilish kerak va olgan bilimlari bilan o'rtoqlashish kerak. Va shuning uchun bu kanalni men ochishga jazm qildim. Men nafaqat hozirgi zamonaviy innovatsion davolash usullari haqida gapiraman. Kanalimda sizlar bilan innovatsion bu intervension davolash usullari shu bilan birga men zamonaviy dori vositalari haqida sizlar bilan ham bo'lishmoqchiman bu kanalimda. Shu bilan birgalikda biz unutmasligimiz kerak. Biz Abu Ali ibn Sino Avitsenni butun dunyoga o'zining tib qonunlari kitoblari bilan va davolash usullari bilan nom tarqatganlar. Tib qonunlarda ham aytilgan: agarda yuragingiz sog'lom bo'lishini, tomirlaringiz sog'lom bo'lishini istasangiz, unda shamollash kuzatilmasligi kerak. Ya'ni organizmda shamollash bo'lmasa, tromblar hosil bo'lmaydi. Va shunday qiziqarli ma'lumotlarni men sizlarga yetkazmoqchiman. Jajji yuragimizda 100 dan ortiq qon tomir qon bilan ta'minlaydi. Ya'ni bir qon tomir yopilsa, boshqasi ishlab turadi. Shuning uchun biz to'g'ri mashqlar qilib, to'g'ri ovqatlanib, to'g'ri hayot tarzini kechirsak, bu
bizni sog'lomlashishimizga, hayot tarzimizni yaxshilanishiga olib keladi. Ya'ni biz aktiv hayot kechira olishimiz mumkin. Har kuni ishga borishimiz, jismoniy harakat bilan shug'ullanishimiz va oila davrasida o'zimizni yaxshi his qilib, ko'tarinki kayfiyat bilan davra suhbatini qurishimiz mumkin. CardioUz kanaliga obuna bo'ling. Bizni kuzatib boring va kerakli maslahatlarni oling. Shu bilan birgalikda yaqinlaringiz bilan baham ko'ring.